Xo'sh, hammaga salom bolalar, sizlar bilan Nasviyazi Azexpo bugun. Uncha katta bo'lmagan balans bo'lsa ham 119 bor. Promokoddan ko'tarmadim. Bepul keys ochdim, tushib qoldi. Sekin boshlayveramizda. Bu bilan. 17 lik keysdan tushiryapti. Biz ham bitta ochib ko'raylikchi. 10.3%. Kallangga xuya. 10. 22 ga ochib 10. To'xta, say. Tinxi. Gandon bilan. Genshin Impact'dan ochib ko'ramiz. 35 lik keysdan. Video olinyaptimi? Da. Reklamangga xuyam seni, bilet. 11% ekan. Ufaycha. Nima tushdimi? 17. Kallangga sizga. Zaybal. Qilichingga 133. Yo'q, 75 ekan. Bu 133 bu coin. Bu tushdi. Xo'sh. Nima ochamiz? Standoff ochaylik. Video necha minutlik bo'ldi? 2 minut. Uzr. Kichik hafta ochaveraylik, o'rta hafta va bermaydi. Gaz 3 talik. Bolalar, bu qotayotgan internetdan emas, telefondan emas, bu Bulldropni o'zidan. 27 kod. 29 bersa, hozir bitta tushib bersa, nima ochamiz? Rusalka degan keys bor. Jalab 13 beratdan fuyuq berdi ko't. Kallangga xuyam bila. Kir shaxsiy kabinetga gandon. Mana shu qo'tovurib zaybal qilib. Qaysi keys 45 bo'lsa, mana bundan bitta ochamiz. 100 qoladi. Bile qochishdi qaranglar. Zaybal. Ultimate tushib bersam, nifigas. 288 ekan, uncha katta ham. Bile maska qanaqadir. 37 kod. Хотя mana tushib bersam zo'r ish bo'lardi. To'xta, faychala. Qanjiq faychala. Poxu endi risk ko'ramiz. Menga bilmayman nima omad kelmaydi вообще. Hozir mana bundan ochdim, necha tushdi? 60 lik tushmadi, ana shunday. Kirmayapti, mana ko'ryapsizlar, kirmaydi. U yana yangilanib. 23 lik keyslardan tushiryaptimi? Menga qaranglar, hozir qaysi tusha. Mana shu tushsa giyman aka. Ko'rdilarmi jalamo? Yo men bo'lib qolibmanmi? Ya poxu 5x ga ko'ramiz. 59.34. Tikilmadi, qaranglar, hozir tushadi. U jola 1600 tikib yuboribdi. Biratan точно miyasi bilan ajrashgan. Mana qaranglar, tikilmadi-ya, hozir qaranglar, tushmasa giyman aka. Qaranglar, tushaman, ketdi. Etdim u jala. Nima men tiksam mana shunday bo'lmaydi, zay. Ske, nima men tiksam tushmaydi, zay. Короче, kumush buqa ochamiz. Sizlarga ham Roblox ochinglar, maslahat. Bu bir bersa pizdes beradi, ну minusga tiqsa pizdes. Yepila. Video olmaganimga ham ancha bo'lib ketdi, ну. Sizlarga qiziq ham bo'lmasa kerak, просто aytib ketayman. Hozir ochuvdim, jala 130 tushib bo'ldi-yu mana shunda. Jala promo koddan 200 balans qildim, o'qizib yubordim, video olaman deb 400 qilay deb. To'xta. Yomon bir so'kinishga majbur qiladi. 57 yoshdim. Hozir qarang, necha x ga tiksam ash tushmaydi. Bitta yangilik boraylik. 5x ga tiksam 3x tushadi. 3x ga tiksam 5x. Zayba. Yo bo'lmasa 2x tushadi. Xuy tushadi, lekin bunday tikilmay qolgan paytlar tushadi, ishaninglar. Qaranglar, ketdi. 45.02 midi? 22, poxuy. Tikaveramiz. Tikilmadi, mana qaranglar. Ha, yo'q, tikilibdi, endi tushmaydi. Tushsa giyman agar. Aytdimi? Tushmaydi. Davay bo'ldi, video kam bo'lib qoldi-yu. 6 minutlik bo'ldi. Kanalga like, podpiska bosib ketinglar. Baribir tegin. Nima ham deyman? Davay gaplashamiz. Ertaga ham video qo'ya olsam qo'yaman, davay.